Mana ikkinchi qavatda kaptarxonaga chiqdi jigarlar. U yerda ham kaptar, yovvoyi qushlar. Mana qushlar qanaqa endi, hoji aka? Bu qushlar Ahmadinka, bu yerda aslida bular sanitarka ishini qiladi bular. Kaptarlar tullagan paytda mana shu patlarni uyadonlarga to'shib, bu yerda mana qarasiz, qarang, pat yo'q yerda. Ha, Bular shu ana shu uyalarga olib kirib ketadi patlarni. Yaxshi ekanda. Tozalovchi ekanda. Ha, Ekan. Ham ko'payadi. Bedenini ham zo'r ekan jigarlar. Итальянский ekan. Joyi qarani. Итальянский bedanalar nechi puldan, hoji aka? Mana shu desini 600 dollarga olganman o'zim mana shu desini. 600 dollar. Mana usichi? Bunisini yoshi juvanaligida 1,5 millionga olganman kichkinaligida. Zo'r ekan. Qo'yadigan tuxum kaptar bor. Tuxumni Shapkani qarani, zo'r ekan-ku. Moda tuxum bo'lsa yotib chin shapka moda va. Nari mana ulisi. Bedeni ham vahshiy zo'r ekan. Mana ulisi nari mana shunisi. Modasi bu. Mana modasi. O, O, chekkadagi sinar ha. Ha, o'sha sinar ana shu. Mana bu oqcha, hoji aka, qanaqa? Eski urug' nari bu. Eski urug' nar. Ha. Hakkalachi? Hakkala ham hammasi eski urug' hakkala. Hakka shapkala eski urug' hakka shapka. Ana qop-qorasi qanaqa paroda u? Zo'q shapka ular. Zo'q shapka. Ha, zo'q shapka ular. O sariqlar novot shapka, malla shapka, har xil bor deb yerda. Oq shapkalar bor. Mana shu tuxumbo'stika. U hakka shapka moda u. Nechi pul? U 200 dollar modani o'zi. Mana shu kaptar nechi pul, hoji aka? Mana shu kaptar hozirgi kunda 1000 dollar ilbo'ch bersa sotmayman. Narm modam. Moda bu kaptar. Zo'r ekan. Parodasi qanaqa buni? Bu gulsar soch deydi buni. Zo'r ekan, gap bo'lishi mumkin. Gulsar soch deydi buni. Ha, shapkalari ham. Hamma joyi o'ziga yarashgan kaptar. Mana shu moda nechi pullik kaptar, hoji aka? 500 dollarga moda. Mana shu moda bu kaptar. Nechi pulgacha kaptar bor bu yerda, hoji aka? Bu yerda kaptar har xilda endi 100 dollardan 1000 dollar, 1,5 ming dollargacha bor kaptar bu yerda. Telefon nomerlari nechi, hoji aka? 97 bilan 250 01 00. Ha, bozoringizni bersa zo'r.